Assalomu alaykum, Chimyonos kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar. Barchalaringga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga yakshanba, 21 may 2023 yil. Farg'ona viloyati Quva tumanida, Shoshonlarda xonadonimiz Quvani sentrida gigan, sut ko'p, gadasi katta, bolasidan voz, Qirg'iziston parvoz shved. Ikkita sigir bor ekan, bittasi qora o'zimiz sigirdan, Jaydarini kattarog'idan. Bu oma shved o'ta yo'g'on. Shu ikkalasini e'tiborlaringga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizda o'ng tomonda turgan pastasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Yelinlari gumurlagan edi ekan. Baribir mani kuchli sigirda baribir. Kim nima desa deyursin u? Ha? Hammasini maqtab bismillahirrohmanirrohim. Hammasini maqtab shved bo'qur deyishardi oldin. Hop, bularni endi narxini sog'ilishlarini davom ettirib, ko'chaga olib chiqib, ko'rsatib, dang'alatib tashlaymiz. Videomiz oxiriga dur ko'ringlar. Like bo'lsa esdan chiqmasin birodarlar. Bilasizlar-a? Chimyon o'z ko'p maqtamaydi-ku, dang'alni aytib ko'ramiz. Davay, ketib olib chiqing. Ko'chaga olib chiqamizmi? Mana shu yerda ko'ramizmi? Bo'y 1 metr 35 santimetr 40 santimetr plus minus o'lchaganingiz yo'qmi? Yo'q. Kattamoq ular. Ha, kattaligi katta. 3-chisimi, 4-chisimi? 3-chi bolasi, aka. 3-chi bolasi. 4-chi bolasi bo'lsa ham mayli, sababki sut ko'p bo'lar edi. Jonivordan. Tuyoqlarini qarang buni endi. Ashatda shu yes, ashatda shu yes. Nima deysiz? Ha, 7 mol so'ragan. Pulini qizig'i yo'q aka. Qirg'iziston parvoda shved bo'lsin. Qaymog'i ko'p bo'lsin. Bir paqirdan 4 chini qaymoq olaman deganlarga. 3 chini olaversin-a? Ha. 3 chini beradi-a? Beradi aka. 3 chini qaymoq beradi inshaalloh xudo xolsa. Belamay turasiz. Xo'p. Hozir bitta rasmga bo'laydi-da, keyin qolgan gaplashamiz. Ana shunday ushlab turing. Xullas mana shu sigir. Bolasi nov bo'lsa, necha kunlik bo'ldi bolasi? 3-chi bolasi aka. Ha, mana shunday shot. Kunlik bo'ldi aka, tukaning. 15 kunlik. Qani menga qarachi bo'lmi? Mana qara. Ey. Bolasiga ham yaxshi e'tibor berib ko'raverasizlar. Hop. Hop, Shohjahon, yevishlari yaxshi. Zo'r aka. O'zini o'zi yemaydi. Ha, tushovlari yo'q-a, Shohjahon? Yo'q, xo'p, ko'rsatamiz aka. 14-15. Katta sigir so'raganlarga, birodarlar, endi pulini qizig'i yo'q deganlarga ama ilk tuşta ro'zg'orda bemalol sut bilan ta'minlansa kerak. Endi Shohjahon bitta narx aytaverasiz. Aka, 25 milliondan 23 millionga mi bor? Nima deyapsiz endi men? 25 million dedingiz, g'alatlashib qoldim. Aka, molak katta mol ekan mana. Ya ko'rsa emasin. Juda katta mol. Yaxshi, odamlar o'zi ko'rib turibdi. Hali ortiqcha gapirib, ko'p maqtashdan ham kerak yo'q-da, o'zi odam oladigan odamni aqli ham, ko'zi ham joyida-da, hamma yoq joyida. Hop, Shohjahon, 23 million deysizmi? 23 million kami bor. Tushmayapsizmi? 1 million tushib, 22 million kami. 22 million? 22 million. Bel o'ring. Yana necha tushmayapsizmi? O'z yaxshi aka. Shohjahon. Siz yaxshi bo'lasiz-da. Siz siz yaxshi bo'lasiz deyman, bilasizmi? Shu ma'rifatga qiziq mollar sotib ketaveradi. Bilmaysizlar-da. Mayli, yana ozgina tushing Shohjahon. Ozgina tushing. Aka 22 million kami. Ha, ozgina tushing, ozgina. 21 million aka. Yaxshi. Ya 20 deysiz, hayron qoldim-da men 20 deb boraman. 20 deb boraman deb men. Hozir 20 deb bor edi deysiz-da hozir. Aka 21 million kami bor. Yaxshi o'zi. Mol ham polvon mol aka. Polvonligi zo'r. Menga molingiz yoqdi, do'stim. Molingiz yoqdi. Mendan so'rashadi-da, aksariyat odamlar nima deysiz deydi. O'shanda ikkilanmasdan tavsiya qilib yuborishim kerak-da men. Tavsiya qiladigan mol. Sotuvchi bilan oluvchining o'rtasida xolis turib berishim kerak-da. Tavsiya qiladigan mol. Ertadan keyin xijolat qilib qo'ymaydi anaqa. Zo'rmi? Kam bo'lmaydi. Shohjahon bitta narx, men endi narx aytay sizga. Ukam bo'lasiz-ku, yaxshi bo'lasiz-a. 20 million kam bording. Bolasidan bo'lsa ekan. Ha? Xo'p, aka 20 million oz-oz kam bor. Yo, endi kami bor, kelishilading? Kelishamiz, xo'p. Kelishiladi. Birodarlar 20 million kam bor kelishinglar. Telefon qilaverasizlar. Telefon raqamlari sizlar lohada bo'ladi. Hozir sog' ko'rsatib beramiz.
Tavsiye kılayım mı? Bemalol şaşılmasdan tortun basa onu oraya. Yaxşısı kerak. Ha, kingisi. Adashmasam bu ikkita tuqqan u. Ha, ikkinchisi olib tamam. Ha? Bu rassist bolardan mana gibrid mi deyim ana? Ha? Gibrid ra ekan. To'g'risi joy darbasda. Jaydarga ham o'xshaydi, rassistkiga ham o'xshaydi. To'g'rimi? Shoqlardan bilsa bo'ladi-yu, tikkanligidan. To'g'rimi? Tiklari ham to'g'ri ekan. Agar adashayotgan bo'lsam, kommentariyaga yozinglar, birodarlar bilib olamiz. Rassistkiga ham tortyapti. Jaydarga ham tortyapti. Mana shoqlardan qarang mana. Bu ham katta bo'ldi. Ha, bu ham katta ekan. Bro, o'rnidan jicha kichkina ekan-a, 30 plus minus ekan. Xo'p. Bolasi xonachi na? Bolasi xonachi, ikkinchi bolasi. Nechta sut beryapti? 13 litrga beramiz aka. 13 litr. 2 10 25 litrga beraman aka. Ikkalasini. Ha. Gap yo'q. Kam bo'lmay. Ikkovi bitta joydan olsa zo'r bo'ladi, bitta joyga olsa. Bitta joyga bo'lsa. Samarqandga edi. Gap yo'q. Hop. Ha. Bunga endi necha pul deymiz endi? Narxini. Aka, shuni 20 million o'zim aka. 20 million. 20 million. Bu 40 million ekanda, ha? 40 million. Shu zamon jupni 38 desa bo'lmaydi mutta? Yo'q, aka. Ha? Jamda ketar aka. Bu ikkala buni 19 desa bo'pti, buni 19 desa bo'ladimi? Hop, 19 million ekan. 39 million ekan bor jupiga aka. Ha. Kelishlar. Bu 19 million kami bor, nariga xullas 20 ga 19. Gap yo'q. Bozorni bersin. Hozir aka 30dan oshib qolyapti-ku ular. Ikkalasi-da? Ha, 25 ga beramiz. 25 litrga beraverasiz. Buni 10 litrga, buni 15 litrga. Xullas, buni 12 litrga, buni 13 litrga. Ha, bo'laveradi. Bo'ldi. Idramiz, sog'amiz ko'rsatamiz, davom. Kam bermaydim ular. Hisob. Ketdi. To'xtang. Ha, shunda zo'r turib berdi. Xo'p. Idri bo'ldi-ga mashina. Idri bo'ldi. Hozir sog'amiz, gumulat sog'ib tashlaymiz. Xo'p. Qaysi bir baqir bo'ldi? Mana uni olay. Kattaroq ekan. Mana. Qani. Bismillahirrohmanirrohim. La havla va la quvvata illa billah. Yemişler yakışı ha? Zor aga. Turu, turcu da yelini zor aga ne? Mat kutur ve saman bulur aga ne? Skolçayan bulur aga. Bismillah. Ende or kutur orsam ki? Bunu balas ne üç günlük buldu? Bunu ki bir haftalıydı. Bunu ki bir haftalıydı. Nereye yiyin? Tur gündü dize. Bu 15 günü buldu. Ya 15 gündü dize. Zor. He ovozingdan. Qo'chqa xo'rozlar qanday qichqirishini. Rosa sovdiz, mana tey turibman endi. Ko'rsatib turibman, sog'ilyapti. Endi o'chirib tursam ham bo'laveradi, shojaxon. Sovuganingizni ko'rsataman. Ama savaşta bilmezsiniz ama var, yarıp koyduk savaşta yazakon. Ben hem kumillegenim yok çocuğumdan, biraderler. Bülüyorum, sigir hem kumillegen yok, çocuğum hem kumillegen yok çocuğumdan. Kendi de dursa şunu da durup biz. Eken bu mi ya Rabbi, bir tura ben değil mi? Yarıp koyduk savaşta. Sokat 10 buldu ha? 10 buldu, biraderler sokat. Kumpti bak, kombinat pazarlarını, turgucu yerine idireli. Kombinat pazarlarını aldı, istiyorum ki akıldı. Kombinat bozorlarini syomka qildik. Sigir tur shuni qarang. Kombinat bozorini 3 qism qilganman. Hop, ularni kechga qo'yaman, xudo xolasa. Birinchi qo'ylarni qo'yaman. Hop, turg'izing buni.
Soğuk var üstü kuş yapın. He? Ne? Soğuk var üstü. Ne? Telefonlardan çok bu nasıl kütü yaptı değil mi polisler? Hop. Sağ ol oğlum ne çocuğa ha? Yemin ol sağ ol oğlum. Telefon rakamımızı kaçını koyamız? 33'lü. 33'lü? 743. 743. 15 15. 15 15. Gel yok. Bu kolaydı değil mi? Ha, ya Rabbi turup git yap ben de kani bismillah. Hadi canım o. Telefon rakamları sallahu adam olan buralarlar kılışıp, taraşıp, torşuşup, telefon kılıp gaplaşı uğrasılar. Yemez içmese kıtarı oluşan. Uzun uzun emse. Tipse kesel olsa. Tipse değil. Ona kabul ediyor. O kabul ediyor. Hop. Hop buralarlar videolarımızda, sözlerimizde hata ve kemçeliler bugün bulsa manzur tutasız. O zengiz o zengiz için kola verse. Yakınlarınız için ihtiyat kılın. Salamat bu iyiler. Bana sütlerim.